Assalomu alaykum. Hayit o'tdi. Narxlarni oshirib yubordinglarmi? Yo'q, biza narxlarni ozdan oshirmadik. Bu yerda ko'ryapsizlar, Qoratosh korzinka shundoqgina ro'paraligida Yaprak Home Pastel House magazinimizda joylashgan. Hozir sizlar bilan обзор ini ko'ramiz. Hurmatli azizlar, ko'rishingiz mumkin. Bizani bu yoq tarafimizda yangi mollarimiz keldi. Hozir tushirish ishlari davom etyapti. Juda ham katta partiyada kelgan. Xo'p, bu yoq tarafimizda ona bola chochuvlarimizda 39 ming so'mdan atiga ko'rishingiz mumkin. Ikki kishilik постель lar 140 ming so'mdan boshlanyapti. Va undan tashqari magazinimizda простыня, наложка larimizda narxlari atiga 130 ming so'mdan ikki kishilik bo'ladi. Размер lariga keladigan bo'lsak, 180 ga 2 va undan tashqari shunaqangi qalin 550 450 grammajli chochuvlarimiz kelgan. Ona bola qilib, komplekt qilib olib ketsanglar bo'ladi. Bu yerda har xil variantlardan bor, ko'rishinglar mumkin. Narxlari ham ancha arzon chiqqan. Bemalol kelib Yaprak Homedan xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Va undan tashqari magazinimizga shunaqangi gilamlarimiz ham kelgan. Narxlariga keladigan bo'lsak, atiga 300 ming so'mdan, o'zini asl narxi 650 ming so'mdan kam sotilmagan. Ko'rishinglar mumkin, har xil ranglardan sotuvda bor. Размер lariga keladigan bo'lsak, 2 ga 3 bo'ladi. Bemalol kirmoshinaga solvorsanglar ham bo'laveradi. Xo'p, bitta чистка ni puliga sizlarga tayyor gilam beryapmiz, сплошной gilam. Va undan tashqari katta partiyada sauna chochuvlarimizda ko'rishinglar mumkin. Бардак ka ahamiyat bermaysizlar, taxlab ulgurmayapmiz, odam juda ko'p bo'lyapti. Xo'p, bu yoq tarafimizda ham har xil rangda chochuvlarimiz bor. Mana bu yoq tarafimizda dasturxon отдел imizda ko'rsanglar bo'ladi. Dasturxonlarimiz ham juda ham katta partiyada. Бардак ka e'tibor bermaymiz, azizlar. Скидка lardan kelinglar, unumli foydalanib qolinglar. Sifatligiga gap bo'lishi mumkin emas. Bemalol kirib yuvib ishlataverasizlar. Ranglari ocharib ketmaydi, катушка bo'lmaydi. Hammanglarni Yaprak Home Samarqand Darvoza filialida kutamiz. Va undan tashqari shunaqangi ортопедический подушка larimizning narxlariga keladigan bo'lsak, 90 ming so'mdan mega скидка. O'zini asl narxi 145 mingdan kam sotilmagan. Hammanglarni kutib qolamiz. Ko'p gapirib o'tirmaymiz. Kelamiz, gazini bosamiz.